Assalomu alaykum hurmatli o'quvchilar. Mening ismim Sadoqat. Men Registon o'quv markazi Olmazor filiali o'qituvchisiman. Bizda bugun 23 yanvar sanasida bo'lib o'tgan majburiy bloklar fani bo'yicha testlar tahlilini boshlaymiz. Demak, bizda ona tili fani boshladik. Demak, birinchi savol, qaysi qo'shimchalar fe'llarga qo'shilib, bajaruvchining harakat holat jarayoniga qay darajada ishtirok etishini ifodalaydi. Bu savolimiz qoidadan olingan. Cevap demek si cevap nisbat hosil qiluvchi qo'shimchalar sababi nisbat hosil qiluvchi qo'shimchalar aynan bajaruvchi nuqtai nazardan kelib chiqib tahlil qilinadi. Masalan, bajaruvchisi aniq bo'lsa aniq nisbat, o'zi ustida amalga oshirilgan bo'lsa, demak, o'zi nisbati noaniq bo'lsa, majhul nisbat va hokazo davom etaveradi. Ikkinchi savol. Qaysi ko'makchi fe'l harakatning tez va oson bajarishini ifodalaydi? Biz bilamizki, yurmoq ko'makchi fe'li o'qib yuribdi, ya'ni davomiy ish harakatini bildirib keladi. Demak, qo'ymoq o'qib qo'ydi, tez va oson bajarilganligini bildirib keladi. Demak, yotmoq o'qib yotibdi. Bu ham davomiy ish harakatini bildirib keladi. Chiqmoq o'qib chiqdi, ish harakatining tugallanganligini bildirib keladi. O'z-o'zidan ma'lumki, demak, bizda savolda tez va oson bajarilish so'ralganligi uchun ham B javob bu yerda to'g'ri javob deb olamiz. Keyingi savolga o'tamiz. 3-chi savol ega belgilash, jamlash, olmoshi bilan ifodalangan gapni aniqlang. E'tibor beradigan jihatimiz, bunda biz egaga e'tibor berishimiz kerak va gapda qatnashgan egalar belgilash, jamlash, olmoshlari bilan ifodalangan bo'lishi kerak. A javobda Dildorning bari gaplari haqiqat edi. Biz olmoshni topib olamiz. Bu yerda bari olmosh otga bog'lanib kelyapti bu yerda gaplari so'ziga. Ko'pincha belgilash, jamlash, olmoshlari otga bog'langanda gapda aniqlovchi vazifasi keladi. Bu yerda haqiqat edi. Nima haqiqat edi? Gaplari ega, bari gapda aniqlovchi vazifasi kelgan. Demak, bu javob chiqib ketadi. Bu xato javob edi. Ikkinchisi, kela berdilar bari kattakon chinor sari. Bu yerda bari so'zi otga emas, fe'lga bog'lanib kelgan. Ya'ni bu yerda fe'l kesim. Kela berdilar kimlar? Bari. Demak, to'g'ri javobimiz B. Nima uchun C javob emas? Bu yerda belgilash olmoshimiz har bir so'zi inson otga bog'lanib kelganligi uchun gapda aniqlovchi vazifasini bajarmoqda. D javobda glossing yonidan o'tayotganimda alla nima baloga tutunib ketdim. Bu yerda belgilash, jamlash olmoshining o'zi ishtirok etmagan. Bu yerda alla nima olmoshimiz? Gumon olmosh. Demak, to'g'ri javob B javob edi. Keyingi savolga o'tamiz. 4-chi savol. Hurmatli abituriyentlar, yana bir narsaga e'tibor berib ketishimiz kerak. Ona tili bo'yicha testlarni yechayotgan paytimizda savolning berilishi emas, balkim uning nima so'rayotganligiga e'tibor qaratishimiz kerak. Shunda javobini osonroq topamiz. Ushbu gapda gumon olmoshi qaysi gap bo'lagi vazifasida kelgan? Demak, bizdan so'ralayotgan narsa gumon olmoshning qaysi gap bo'lagi vazifasida kelayotganligi. Gapga e'tibor beramiz. Kimdir meni chaqirdi shekilli ovoz eshitilganday bo'ldi. Bu yerda ikkita olmosh qatnashgan. Kimdir meni. Meni bu kishilik olmoshi, biz buni tahlilini ko'rmaymiz. Kimdir gumon olmoshi. Kesim topib olamiz. Chaqirdi. Kim chaqirdi? Ya'ni kimdir chaqirdi. Bu yerda demak ega vazifasi kelyapti. To'g'ri javobimiz C. Keyingi variantga o'tamiz. 5-chi. 5-chi savol. Berilgan gap tarkibida qaysi so'z turkumlariga oid so'zlar mavjud? Demak, gap tarkibidagi so'z turkumlarini topib chiqishimiz kerak. Bir boshdan tahlil qilamiz. U olmosh, bu olmosh, xabar nima? Ot so'z turkumi. Eshitib fe'l, ya'ni fe'lning ravishdor shakli. Yarim son so'z turkumi. Kechasi qachon? Payt holi. Otda nimada? Bu demak, ot so'z turkumi. Yo'lga ot so'z turkumi, tushibdi, fe'l so'z turkumi. A javobga qaraymiz. Ot, olmosh, fe'l. Demak, bu javobimiz to'liq emas, chunki bizda son va ravish ham qatnashgan. B javobga qaraymiz. Ot, demak, bor edi. Olmosh bor, fe'l bor, ravish kechasi so'zi bor qatnashgan. Demak, bu yerda yarim son so'z turkumi. Qolgan javoblarda masalan, C javobda son qatnashmagan, D javobda esa ravish qatnashmagan. To'liq va aniq javobimiz bu yerda B javob bo'ladi. Keyingi savol tahliliga o'tamiz. 6-chi savol. Quyida berilgan matnda ismlar guruhiga kiruvchi nechta so'z bor? Biz bilamizki, ismlar hozirgi kunda 7 ta. Ot, sifat, son va hokazolar. Savob bu yerda ismga kiradi. Ot chunki, jilg'a ism chunki ot so'z turkumi. Soysan bu ham ism, ot so'z turkumi. Deb bu kirmaydi, ismga kirmaydi. Aytsang fe'llarni ism deb ololmaymiz.
Yo, yordam söz turkumlari ham ismiga kirmaydi. Xunuk bu yerda sifat söz turkumi ismiga kiradi olamiz. Ayolga demak ot söz turkumi ismiga kiradi olamiz. Oy buni ham olamiz deb aytsang ololmaymiz. Ham chiqamiz 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4, 5, 6. Demak javobimiz B javob bo'ladi. 7-savol. O'rinjoy otlari qaysi javobda qayd etilgan? E'tibor beramiz. O'rinjoy otlari so'ralgan. Agar bizdan o'rinjoy nomlari so'ralganda aniq bitta qo'yilgan nomlarni olishimiz mumkin. Masalan, Toshkent, Surxondaryo va hokazo. Bizdan otlari so'ralgan. Ajobda Sirdaryo, Amudaryo, Orol dengizi. Bular o'rinjoy nomlari, ya'ni atoqli ot hisoblanadi. B javobda qishloq, maydon, qora. Bu o'rinjoy otlarga misol bo'ladi. Nima uchun siz javob emas? Sababi bunda oltariq bor. Atoqli ot chiqarib tashlaymiz bu javobni. D javob o'z-o'zidan chiqib ketadi. Demak, javob B. Keyingi savolga o'tamiz. 8-savol. Qaysi gaplarda orttirma darajadagi sifat kesim vazifasi kelgan? Bu e'tibor beradigan jihatimiz bu savolga orttirma darajada kelgan sifatni topishimiz kerak va uning qaysi gaplardagi vazifasini bajarayotganligini tahlil qilib chiqamiz. Birinchisi, ish juda nozik. Juda nozik orttirma darajadagi sifat, g'oyatda qo'rqinchli bu ham orttirma darajadagi sifat. Bu yerda ish ega juda nozikdir. G'oyatda nozik edi, g'oyatda qo'rqinchli edi bo'lib gapda kesim vazifasini bajaryapti. Demak, birni olamiz. Javoblardan bir yo'g'ini chiqarib tashlaymiz, D javob ketadi. 2 ga qaraymiz. Hovli ham, uy ham bo'mbo'sh edi. Demak, bo'mbo'sh bu yerda orttirma darajadagi sifat. 2 ni ham olamiz. 2 yo'q javoblarni chiqarib tashlaymiz. Demak, C javob ham ketadi. 3-chi ga qaraymiz. Dunyoda o'zbekdir eng orzumand xalq. Demak, bu yerda o'zbekdir kesimlik shakli bo'lganligi uchun kesim vazifasi kelyapti. Xalq ega eng orzumand bu yerda aniqlovchi vazifasini bajargan. 3-chi nima ham xato, demak, javobimiz ham 4-chisi. Mevasi tillarang serishira. Tillarang serishira sifatlari oddiy darajadagi sifat hisoblanganligi uchun 3 ham 4 ham chiqib ketadi. Demak, to'g'ri javobimiz B javob hisoblanadi. Keyingi savol. Qaysi gapda aniqlovchi shaxs oti bilan ifodalangan? Demak, aniqlovchi gap bo'lagi shaxs oti bilan ifodalangan javobni topishimiz kerak. A javobda bittasi Toshkentlik Yusufbek hojining o'g'li Otabek. Demak, bu yerda o'g'li ega Otabekdir kesim ega vazifasini bajargan. B javobda Aravakash mo'mingina muloyim kamtar kishi. Bu yerda Aravakash ega kishidir kesim vazifasini bajargan. C javobda Rashidboy ertasi kun qassobning mashinasi tog' ortiga jo'nadi. Biz bilamizki, qaratqich kelishiga doimo gapda aniqlovchi vazifasini bajaradi. Qassob shaxs oti, demak qassobning aniqlovchi vazifasini bajargan. Keyingi savol. Qaysi qatordagi gap tarkibida ot plus ot tipidagi qo'shma sifat berilgan? Xo'p, sifat qo'shma sifatning tarkibi ikkita otdan hosil bo'lgan javoblarni topishimiz kerak, javobni topishimiz kerak. A javobda tosh, bag'ir, odam, qanday odam bu qo'shma sifat. Tosh va bag'ir so'zlari ikkita otning bir-biridan hosil bo'lib, ya'ni tosh ham ot, bag'ir ham ot qo'shma sifatni hosil qilgan. Demak, to'g'ri javobimiz A javob ekan. Nima uchun B javob emas? Sababi sof dil, sof bu yerda sifat bo'lganligi uchun, jon kuyar, kuyar, kuyar bu yerda fe'l bo'lganligi uchun B javobni chiqarib tashlaymiz. C javobda bu yerda kalta fahm qo'shma sifatimiz bor. Lekin kalta sifat bo'lganligi uchun sifat plus ot qolipida turibdi. O'shaning uchun ham C javob chiqib ketadi. D javobda shirin suxan, oq ko'ngil qo'shma sifat. Shirin sifat, suxan ot, oq sifat, ko'ngil ot. Bu javob ham chiqib ketadi. O'z-o'zidan A javob to'g'ri javob bo'lib qoladi. 11-savol. Lik qo'shimchasi yordamida qaysi so'z turkumlaridan otlar yasab bo'lmaydi? Demak, biz bunda bo'lmaydi degan joyga e'tibor berishimiz kerak. Biz yasab bo'lmaydigan so'z turkumi so'ralyapti. Xo'p, sonlardan, masalan, bir soniga likni qo'shsak birlik bo'lib mohmat yasaladi. Ravishlardan ko'p ravishiga ko'p lik qo'shimchasini qo'shsak, demak, ot yasaladi. Fe'llardan yasab bo'lmaydi. O'qishlik degan so'zimiz bor. O'qishlik asari bo'lib bu sifat so'z turkumini hosil qiladi. Demak, javob bu yerda C javob bo'ladi. Yasab bo'lmaydigan so'z turkumi so'ralyapti bizdan. Keyingi savolga o'tamiz. 12-savol. Quyida sanalgan ma'nolardan qaysilari olmalarni so'zining atash ma'nosi hisoblanadi? Biz bilamizki, atash ma'no ona tilda leksikologiya bo'limida o'rganiladi va
borliqdagi ma'noni tushunamiz. Tahlil qilamiz. Birinchisi, mevali daraxt. Haqiqatan ham olmalarning so'zi xayolimizga kelganda birinchi mevali daraxtni o'ylaymiz. İkincisi, olma daraxti mevasi. Bu ham borliqdagi ma'nosi. Uchinchisi, ko'plik ma'nosi. Bu uning morfologik, ya'ni grammatik ma'nosi hisoblanib, ona tilda o'rganiladi. Demak, bu javob chiqarib tashlaymiz. To'rtinchisi, kelishik ma'nosi. Bu ham uning grammatik ma'nosi hisoblanadi. To'g'ri javoblar 1 va 2. O'shaning uchun ham A javob to'g'ri hisoblanadi. Keyingi savolga o'tamiz. 13-chi savol. Qaysi qatorda ot va fe'l yasovchi omonim, ya'ni shakldosh qo'shimchalar berilgan? Ot va fe'l yasovchi shakldosh qo'shimchalarni topib chiqishimiz kerak. A javobda tilak, tila so'ziga kini qo'shib ot yasalgan. Kechik, kech so'ziga ik qo'shilib, bu shakldosh so'z ot ham fe'l ham bo'lishi mumkin. Bu javob birdan to'g'ri emas, sababi tilakda k qo'shimchasi, kechikda ik qo'shimchasi. İkkala qo'shimchaning shakli bir xil bo'lmaganligi uchun biz bularni shakldosh deb ola olmaymiz. A javob chiqib ketadi. B javobda yugur fe'lidan ikni qo'shib yuguruk sifat yasalmoqda. Demak, bu javob ham chiqib ketadi. C javobda ko'rik so'zi ko'rmoq degan so'zdan ik qo'shilib ko'rik ot yasalmoqda. Birik bir so'zdan ik qo'shilib fe'l yasalmoqda. Demak, to'g'ri javobimiz C javob bo'ladi. Ik qo'shimchalari ot va fe'l yasovchi qo'shimcha sifatida shakldoshlikni hosil qilmoqda. Keyingi savol 14. Bir-biriga yaqin yoki qarama-qarshi ma'noli asoslardan tarkib topgan otlar qo'shma otlar emas, chunki bir qarama-qarshi ma'no bildirmaydi ular. Buni javobi B javob juft otlar. Sababi bir-biriga qarama-qarshi yoki yaqin bo'lishi mumkin. Masalan, ota-ona bir-biriga yaqin ma'noli juft otlar, do'st dushman bir-biriga qarama-qarshi ma'noli juft otlardir. O'z-o'zidan takroriy otlar ham hisoblanmaydi. Demak, qo'shma yoki juft otlar bo'la oladi degan variantimiz ham xato. Keyingi savol, oxirgi savolimiz, qaysi gapda bosh harflar bilan bog'liq xatolik mavjud? Demak, ushbu savolni ichida biz bosh harf imlosini yaxshi o'zlashtirgan bo'lishimiz kerak. Ajobda yurtimizda Navro'z bayrami keng nishonlanmoqda. Bilamizki, bayram nomlari bosh harf bilan yoziladi. Demak, xatolik yo'q bu javobda. B. Quyosh atrofida yer bir yilda bir marta aylanib chiqadi. Mana shu javobda yer sayyora ma'nosida ishlatilmoqda. Sayyoralar atoqli ot bo'lganligi uchun katta harf bilan yoziladi. Demak, xato B javobni olamiz, chunki bizdan xatolik so'ralgan. C javob tahlil ko'ramiz. Dehqon yerni yaxshilab shudgor qildi. E'tibor berib ketamiz. Agar yer tuproq ma'nosida kelsa, kichkina harf bilan yoziladi. Agar sayyora ma'nosida kelsa, katta harf bilan yozilishi kerak. D javob ham to'g'ri emas. Demak, javobimiz B javob hisoblanadi. Aziz o'quvchilar, shu bilan bugungi test tahlilini ham yakunlaymiz. Ushbu test tahlili sizga manzur bo'lgan bo'lsa, biz bundan juda ham xursandmiz.